Trekkerni Premier variantini so'rayotgan подписчик larimiz uchun oq цвет Trekker Premierimizni akkab qo'ydik. 2023-yilda ishlab chiqarilgan чистый Premier mashinamiz, Premier qilinmagan, Premierning o'zi. 31 ming kilometr ham пробег lari halol o'ziniki mashinamiz, benzinda haydalgan, metan установка qilinmagan, benzinda haydalgan 31 ming kilometrni. Motor, ходовой korobkalar zo'r, mashinamiz zo'r, benzindan solib haydalgan. Mashinaning ichlari ham аккуратный holatda. Oyoq teni original evakor полик lar tashalgan, кожа lar ham motiv bo'lib turibdi, ko'rib turibsizlar, yaltirab ketmay. Mashinamizni narxini aka uka avtosavdodan 215 million so'm etib qo'yganmiz. 215 million so'm, 2023-yil чистый Premierning o'zi Trekkerimiz. Oldina Black Piano облицовка lar qo'yilgan, nomerlari pastga tushirilgan. Mashinamizni oldindan 28 million so'm bersangizlar, avtokreditga chiqarib beramiz. Oylik to'lovi 6 million 100 ming so'mdan chiqadi. Bu da ya'ni почти oylik to'lovi Gentra bilan bir xil chiqib turibdi. Gentra avtomatlar ham o'sha 6 million 300, 6 million 200 dan chiqadi. Gentra bilan narxi bir xil почти. 5 yillik avtokredit etib beramiz, 6 million 100 dan chiqadi. Bartera o'zlaringizda bir dona Matiz yoki Nexia birlaringiz bor. Nov mashina olishni bilmayapsizlar. Kelasizlar, Trekkerni haydab ko'rasizlar, xohlasangizlar to'g'ri bartera etib ketsangizlar bo'ladi. Ustun xohlasangizlar avtokredit gaplashamiz, xohlasangizlar наличие. Trekkerimizni 13-may kungi reklamamiz qo'ydik. Bemalol telefon urib kelishingiz mumkin. Oq Trekker so'rab turgan подписчик lar tashakkur qilinglar. Telefon nomerlari 99 969 hammangizni aka uka avtosavdoda kutib qolamiz. Kelaverasizlar.